Assalamualaikum barcha barchaga. Bugun sizlar bilan o'sha kolonkalarni ichkarisi, ya'ni o'sha ichkidagi korobkaning ichidagini qanaqa ulashni o'rganamiz. Bu modellargacha xudo xohlasa men ko'rib chiqamiz. Niza, srednyi, высокий забор мана. Hammasini sekin ulanishlarini ko'rib olamiz. Bular niski kolonkalar qiyin joyi yo'q ulashda, shunchaki o'sha orqasidan kelgan vaqtni o'sha kolonkani plyus minusiga to'g'rilab qo'ysak bo'ldi. Driverlarda o'zini filtri bo'ladi, o'sha filtrga ham plyus minusini to'g'rilab qo'ysak yaxshi ishlaydi. Va bu yerda nima desak bo'ladi, высокий, bu ham filtr, o'zini kichkinagina filtrchasi bo'ladi, o'sha filtrchasiga ulanadi. Hozir bitta kolonkani olamiz, ochib sizlar bilan ulanishni ko'rib olamiz. Azizlar, mana высокий kolonkamizni oldik, ochib ko'ramiz. Setkasini olamiz. Ko'rib turibsizlar, bu yerda shurdan qotirilgan shurdan ichamiz. Nayizlar ochib bo'ldik. Sekin chiqaramiz. Teskasini ko'rsatamiz. Mana ko'rib turibsizlar, yashil plus, bu minus. Bu yerda hozir chiqarni ko'rsataman. Mana tepadan o'sha kirish vaqti bor va bu yerda kelib mana o'zini mikrofarati bor. Bir mikrofarat qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar. Va bu yerdan chiqib mana bu yerga kelyapti. Bunaqa qiyin emas. Ulash uy sharoitida o'zingizlar ham ulasanglar bo'ladi. Mana plus minusni to'g'ri bilsa bo'ldi. Главный vaqt kelyapti bu yoqqa mana. Главныйсы mana shu oqshinur kelyapti. Bu yerda turib ikkinchi o'sha pishalkaga ketyapti mana. Pishalkadan o'zi plus minus ketyapti. Bunaqa qiyin joyi yo'q, ko'rsanglar bo'ladi. Oddiy dinamik, do'stlar. Mana bo'ldi, bunaqa qiyin joyi yo'q. Bu yoqda monitor bor, monitor ham xuddi shunaqa ulangan. Niski средний ham xuddi shunaqa ulangan, filtri bir xil narsa, faqat sal kattaroq bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Barcha-barchaga rahmat.